ikkita yonma-yon hovli 3 sotiqdan aka-ukalarga yoki yaqin o'rtoqlar ikkita yonma-yon hovli qilaman deganlar uchun ideal taklif. Holati endi buni korobka deya olmaymiz, chunki ichida elektrika, santexnika, suvoq, patolog hamma ishlari bitgan. Hozir men sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu oldi tarafdan ko'rinishi, bu yerda zelona zona uchun joylari qoldirib ketilgan. Ko'cha tarafimizda arg'larimiz qoldirilgan. Mahallamizning ko'rinishi, bu yon tarafdan mahallamizning ko'rinishi. Endi hozir men sizlarga ichkaridan hovlini to'liq video obzorini qilib beraman. Qani bismillahir rahim. Shundoq kirib kelishimiz bilan uzun darvozaxonamizni joylashgan. Darvozaxonamizdan binoyimizga kiradigan sharoitimiz qoldirilgan va bugungi kunda, ya'ni 2023-yil eng ko'p spros bo'yotgan narsa elektromobillarimiz uchun 380 vattli bu yerda o'zini zaryad qilish sharoitlari qoldirib ketilgan. Keyin shundoq kirib kelishimiz bilan o'rtada hovlimiz, pastki qavatimizda bir qavatli binoyimiz joylashgan. Umumiy binolarimizning kvadraturasi 340 kvadrat, o'rtada katta hovli, bir yo burchagimizdagi bemalol yozgi oshxona qivorish uchun sharoitlarimiz bor. Pastki binoyimizdan boshlaymiz. Qani bismillahir rohmanir rohim. Shundoq kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta zalimiz joylashgan. Zalimizni ko'rayotganingizdek, mana bu yerda elektrika, hamma sharoitlari, patologlarimiz, santexnika, bu yerda mana radiatorlarimizgacha qo'yilgan. Ortada bo'lsa sanuzilimizni joylashgan. Keyingi xona bo'lsa bu yana bitta spannamiz. Spannamizda ham bu yerda radiatorlarimiz qo'yilgan. Ko'rayotganingizdek panoramali oynalarimiz qilingan. Ya'ni pastki etak qismimizda ikkita xona va bitta sanuzilimizni joylashgan. Endi asosiy binoyimizni ko'rsatib o'taman. Ichkari tarafdan asosiy binoyimizni ko'rinishi. Bu asosiy binoyimiz 3 qavat, podval 1-chi va 2-chi qavatlarimiz. Qani bismillahir rohmanir rohim. Shunda ko'cha tarafdan kirishimiz bilan bu xonamiz bitta oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizda ko'rayotganingizdek to'pli pollarimiz qilingan. Bu yerda kuxunni garniturimiz qilinsa, bemalol mashitda ovqatlanib o'tiradigan sharoitimiz bor. Ya'ni bemalol ovqat tayyorlab va ovqatlanib o'tirish uchun sharoitlarimiz qilingan. Bu yerda podvalga tushirishimiz, ikkinchi qavatga chiqurishimiz va bu birinchi qavatimiz uchun zalimiz qilingan. Zalimizda ham to'pli polimiz tashlangan, ham radiatorlarimiz qilingan. Oynalarimiz bo'lsa shundoq ko'cha tarafga qaragan. Endi hozir men sizlarga ikkinchi qavatimizni planirovkasini ko'rsatib tanishtirib o'taman. Bu hovlimiz Toshkent tumani Kirovda joylashgan Obod mahallada, yangi mahallada yangi xonadon. Ikkinchi qavatga chiqurishimiz shunda chiqishimiz bilan o'ng qo'limizdagi xonadan boshlaymiz. Bu xonamiz bitta zalimiz joylashgan. Zalimiz ham ko'cha tarafga qaragan, ham bu yerda uyimizning ichiga mana shu zina tarafga kak dizaynerskiy proyekt bu yerda oynali qilish uchun mo'ljallangan. Keyingi xonamiz shundoq ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda bolalar uchun mo'ljallangan bitta spannamiz. Ko'rayotganingizdek bu yog'imiz ham to'liq to'pli bo'l qilingan, radiatorlarimiz ham qo'yilgan. O'rtada bu yerda obshiy sanuzilimiz joylashgan ikkinchi qavatimiz uchun va shunda ropara, ya'ni ikkita bolalar uchun mo'ljallangan xona. Bittasi o'g'il bolalarga, bittasi qiz bolalar uchun. Ko'rayotganingizdek bu xonamizda ham patologlarimiz o'sha gipsokartonlari tayyor bitgan. Keyingi xonamiz ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan shunda chap qo'limizda ota-onalar uchun mo'ljallangan spalla. O'zini ichida sanuzeli va garderobnilari qilingan. Keyin o'zini mana shunaqa hovlimiz tarafga qaragan kichkinagina balkoni joylashgan. Toshkent tumani Kirovda 3 sotix binolarimizning umumiy maydoni 340 kvadrat, ya'ni bu binoimizning tagi to'liq podval. Sotilayotgan biz reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan mana shu telefon nomerlarini yozib qoldiraman. Bemalol joyi egalaridan yana to'liq ma'lumot to'g'risida. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.